Hammaga salom, siz foydali us kanalini tomosha qilmoqdasiz. Hammaga tanish va mashhur Sevgi istirobi filmidagi yosh va taniqli aktrisa Neslihan Atagul 1992 yil 20 avgustda Istanbulda tavallud topgan. Uning otasi butun umri davomida haydovchilik bilan shug'ullangan. Onasi esa uy bekasi bo'lgan. Neslihanning Ilkay ismli akasi bor. Neslihan 18 yoshidayoq aktrisa bo'lishga qat'iy qaror qildi. 13 yoshidan boshlab onasi bilan birgalikda turli kastinglar va modellik agentligiga qatnay boshlaydi. Tez orada unga Valencia Kids, Tafita, Sota kabi brendlar reklamasida suratga tushish uchun taklif beriladi. 2006 yilda Atagul ilk bor kinoda rol ijro etgan. Birinchi Sevgi filmida roli uchun u Oltin pilla kinofestivalining sovriniga sazovor bo'lgan. Maktabni bitirish arafasida Neslihan kino olamida anchagina tajribaga ega edi. Shu sababli maktabni tugatgach o'qishni qayerda davom ettirish haqida uzoq o'ylab o'tirmadi. Yosh aktrisa Istanbul universitetining teatr fakultetiga hujjatlarini topshirdi. Arosat filmidagi ijrosi uchun aktrisa 6 ta kinofestivalda, ulardan 4 tasi xalqaro miqyosda alohida e'tirof etildi. Shuningdek, Istanbulning 200 seriali va Sendan qolgan yodgorlik melodramasidagi rollari ham omadli bo'lgan. Kara Sevda, Sevgi istirobi serialidagi Nihan obrazi esa uning haqiqiy yulduzlik pog'onasiga olib chiqdi. 2013 yilda Istanbulning 200 serialini suratga olish jarayonida u Kadir Doğulu bilan tanishadi. Ular sevishganlar rolini ijro etadilar. Ekrandagi muhabbat hayotga ko'chib, 2016 yilda Kadir va Neslihan turmush quradilar. To'y 8 iyul kuni Bosfor sohildagi Ajiye mehmonxonasida bo'lib o'tgan. To'yga 200 ta mehmon tashrif buyurib, kecha katta dabdaba bilan o'tgan. Unda kelin 2 xil libosda namoyon bo'lgan. Dam olish kunlarida aktrisa turli kitoblar o'qish, kino ko'rish va rasm chizishni yaxshi ko'radi. Uning sevimli yozuvchilari Franz Kafka, Carlos Castaneda, Ursula Le Guin, sevimli rejissyorlari esa Tim Burton va David Lynch. Agar aktrisa bo'lmaganingizda qaysi kasb egasi bo'lar eding? Degan savolga u boshqa kasbda o'zini tasavvur ham qila olmasligini ta'kidlagan. Biroq, qanchalik g'alati tuyulmasin, Neslihan qassoblik kasbiga qiziqishi borligini yashirmagan. Tagul uy hayvonlarini juda ham yaxshi ko'radi. Uning uyida 2 ta mushuk va to'tiqush bor. Yaqinda kuchukcha boqishni ham rejalashtirgan. U doim bitta maqsad, onasi bilan faxrlanishiga intilgan. Neslihan: "Men doim onamning ishonchini oqlashga harakat qilganman. Barcha narsani puxta rejalashtirishga odatlanganman. Maqsadim sari asta-sekin qadam tashlab harakat qildim va nihoyat men istagan cho'qqiga yetdim. Qomatni doim yaxshi saqlash uchun aktrisa fitness, yoga, suzish hamda pilates bilan muntazam shug'ullanib boradi. Neslihan yopiq va tor joylarda qo'rqishdan aziyat chekadi. U uzoq vaqt davomida yopiq xonada qola olmaydi. Eshik berk bo'lganda albatta derazani ochib qo'yadi. Aktrisa sevimli taomi u har qanday usulda tayyorlangan kartoshkadir. Yoshligimda buvim menga doim kartoshkadan taomlar pishirib berganlar. Neslihanni kartoshka yetishtiriladigan kishiga turmushga berish kerak deb hazillashar edilar. Tagul kundalik hayotda qulay libos kiyishni ma'qul ko'radi. Uning eng sevimli aksessuari bo'lmiş ko'zoynaklarni kolleksiya qilish uning jonu dili. Aktrisa ko'plab reklamalarda suratga tushgan. Agarda sizga kanalimiz yoqqan bo'lsa, obuna bo'lishni unutmang. Videolarimizni tomosha qilib borishda davom eting.